Hurmatli mo'min musulmonlar, ro'za bunday bir narsani tushunib olinglarda. Ro'za degani och qolish degani emas. Bizda shunday noto'g'ri tushuncha bor. Ro'za degani och qolish emas, голодовка emas bu. Buni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytyaptilar. Bizda ro'za desa bitta narsani tushunasizlar. Ro'za desa shu ertaman og'zingni yopding, ovqatdan, g'iybatdan emas, tuhmatdan emas, javrashdan emas, hamma yog'ingni qilaverasanda, ovqat yemasang bo'ldi, yana kechqurun bir narsani yeysan, bo'ldi. Unday emas, ro'za unday emas, birodarlar. Mana bu noto'g'ri tushuncha. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytyaptilar: kim ro'za tutsayu bekorchi gaplarni gapiraversa, g'iybatlarni qilaversa, odamlarni ayb bilan shug'ullanaversa, hamma narsalarni qilaversa, فلا حاجة لله أن يدع طعامه وشرابه, o'zini o'zi ochga qo'yganidan Ollohga bunga foyda yo'q dedi, umuman foydasi yo'q dedi. O'sha hadisdagi so'zni qarang, o'zini ochga qo'yishlik degan so'z ishlatilyapti. Если переводить на русском языке, получается как голодовка bo'ladi. Tushuntirish uchun aytyapman sizlarga. Голодовка, أن يدع طعامه وشرابه degani o'zini o'zi ochga qo'ymay qo'yaversin, mana bu bechora ro'za tutmasin degan gap chiqadi. Og'zini yopar ekan, bilganini qilib yuraveradigan. Ro'za yo'q, bu odamda ro'za yo'q.